Men shunaqa bir yaxshi oilaga kelin bo'lganman. Orzu qilgan edim. Qaynonam va qaynotamga shunaqa chiroyli bir sovg'a qilaman deb. Kunlarga ham yetib keldik, alhamdulillah. Reaksiyani ko'ramiz. Signoritalarim o'zimni juda yaxshi ko'raman va qaynotamga ham juda o'zimni bir sevib qo'ygan kelinman. Qarang, nimaga o'zganman. Umra safariga yo'llanman. Go'zal keliningiz Muhabbat nomidan. Oyijonim, bo'g'lim qanaqa reaksiya bildiradi? Hayronat ketaman. Qishloqchamiz malikasi. Oyijonim, bo'g'lim. Bir yaxshi qadar ko'p kelganman, o'rtada his qo'lib aytishim kerak. Men oilalarga kelin bo'lganimdan juda ham baxtiyorman, xursandman. Allohim bir ne'mat qilib bergan sizga kelin bo'lganimdan. Doim meni qo'llab-quvvatladiz o'yjon. Katta rahmat sizga. Yaxshi yomon kunimga ham faqat sizga suyanganman. Sizga ishonganman o'yjon. Ishonchimni oqlayapman va bundan keyin oqlayman degan umiddaman. Umra sizni ham juda ham yaxshi ko'raman. Xizmat desa ham sizlarga umra yo'llanmasini sovg'a qilmoqchiman. Bu sizga. Oyijon, bu esa sizga. Yaxshi ko'raman. Birga nasib bo'lsa 7-yanvarda umraga safarga ketamiz. Ona qilish o'tmaydi. Buni o'qing. Kimning nomida ekanligini bitta o'qing. Badal o'qing. Go'zal keliningiz Muhabbat nomidan. Go'zal keliningiz nomidan. Qishloqchamiz go'zalning nomidan. عليك أزكى السلام